Assalomu alaykum aralash jang qoidalari sport turiga qiziquvchi Vodiy TV kanalimizning ashaddiy muxlis aka va ukalari. Bugun sizlarga UFC olamida ro'y berayotgan qaynoq yangiliklarni tanishtirib o'tamiz. Yaxshilab joylashib oling, biz esa boshladik. UFC'da Mahmud Murodovning vazn kategoriyasida chempionlik jangi bo'lib o'tdi. Avstriyaning Melburn shahrida navbatdagi UFC kechasi bo'lib o'tdi. Kechaning markaziy jangida o'rta vazn UFC kamari sohibi Robert Whittaker vaqtinchalik chempion Israel Adesanyaga qarshi bahs olib bordi. Jang boshida Whittaker ustunlikni o'z tomoniga ag'darishga harakat qildi. Israel esa biroz ehtiyotkorlik bilan jang qildi. Ikkinchi raundning oxirlarida Robert raqibining kuchli zarbasini o'tkazib yubordi hamda nokaut holatiga tushib qoldi. Shu tariqa Israel o'rta vazn toifasida mutlaq UFC chempionligini qo'lga kiritdi. Bu g'alaba Israel Adesanya uchun faoliyatidagi 18-chi g'alabasi bo'ldi. U hali biror marta ham mag'lubiyatga uchramagan. Do'stlar, keyingi yangilik Conor McGregorning muxlislari uchun. UFC prezidenti Dana White'ning aytishicha, Conor McGregor 14 dekabr kuni Dublinda o'tkaziladigan UFC turnirida oktagonga qaytmoqchi. Men Conor bilan gaplashdim va undan nimani istayotganligini so'radim. U menga 14 dekabr kuni Dublinda oktagonga chiqmoqchi ekanligini aytdi, dedi Dana White. Mahmud Murodov Conor McGregor haqida qanday fikrda deb o'ylaysiz? UFC bilan shartnoma imzolagan O'zbekistonlik birinchi aralash jang qoidalari jangchisi Mahmud Murodov irlandiyalik Conor McGregor haqida quyidagi fikrlarini bildirib o'tdi. McGregor nafaqat o'z xulqi, balki o'z jang uslubi bilan ham butun dunyo aralash jang qoidalari janglari muxlislarini e'tiboriga tushgan. U juda ko'p gapiradi va ba'zida oshirib yuboradi, ammo eplay olmaydi. McGregor ahmoq, dedi Murodov RT Naruskumga bergan intervyusida. Do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Sizlarga ushbu yangiliklarimiz manzur kelgan bo'lsa, oshigan qo'llaringiz bilan addushi like bosib qo'yasiz. Sizlar bilan har doimgidek UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha.